Ko'p savollarni bizga obunachilarimizdan kelgan savollarga javob yo'llaymiz va yana ham qiziqarliroq tushunarli bo'lishi uchun mana shu savollarni video ko'rinishida javob yo'llaymiz. Shunda shunaqa holatlar bo'ladiki, hammani ham ko'nglini siz birdek ololmaysiz. Bu savol kimidir, kimgadir to'qinashgan bo'lsa, har xil botishi mumkin. Shunda boshlanadi obunachilar negativ kommentariyalar boshlanadi, haqorat qilish boshlanadi, tanqid qilish boshlanadi. Bilasizmi, biz shaxsan men, jamoamiz a'zolari buni biz to'g'ri qabul qilamiz. Sababiki, mevali daraxtga tosh otiladi. Biz ishlayapmiz. Bizning ishimizdan qaysir ma'noda xalqimiz, obunachilarimiz manfaatdor, o'shaning uchun ularning fikriga qarab emas, o'zimiz oldimizga qo'ygan maqsad sari faqat olg'a boramiz. Shu kunlarda shunaqa holat bo'ldi. Negativ kommentariyalar ozgina bir og'ir botganlari ham bo'ldi. O'zimiz bosdik. Qisqa ko'rinishda e'lon bilan chiqdikki, hurmatli obunachilar, biz qo'yayotgan mavzu bo'yicha siz fikringizni erkin yozishingiz mumkin, faqat mavzu bo'yicha shaxsiyatga o'tmanglar. Tanqidni biz to'g'ri qabul qilamiz. Agarda bizga, shaxsan menga yoki jamoamiz a'zolariga nisbatan birorta haqorat qiladigan bo'lsa, biz buni qonuniy yechimini qilamiz.